Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiyaga, Rossiyadan Toshkentga navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Mana odamlarimiz asosida yig'ilishib ketishmoqda. Mana bu avtobusimiz to'lib bo'ldi. Odamlar mana ikkita. Xudo xolasa mana ikkinchisi ham ketadi. Va uchinchisi ham navbatda turibdi. Xudo xolasa 3 ta avtobusimiz 3 ta направлениеga ketadi. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib ma'lumotlarni olaveramiz. Bir narsa iltimos qolgan bo'lardim. Odamlar ko'pchiliklari adashib Qozog'iston avtobusiga, Qozog'iston grantsiyasidan ketib qolishibdi. Bizda avtobuslar xudo xolasa mana O'zbekiston avtobuslari. Mana nomerni ham ko'rsatib o'taman. Xudo xolasa mana shunaqa avtobuslarda ketasizlar. Narxlarni, narx va sharoitlarni shu telefon orqali bilib olsalaringiz bo'ladi. Podpiska, like va kommentariyalarni ayamanglar, chunki kommentariyalar like'lar ko'proq odamga yetib borishga yordam beradi, savobga qolasizlar. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.